Demak, sizlarga bugun fashion modellarning Miss, ya'ni go'zallik tanlovi g'oliblaridan farqini qisqacha tushuntirib o'taman. Qarshingizda Shahrizoda, Miss Aziya 2024 g'olibasi. 19 yoshimda bo'yim 160 santimetr bo'lishiga qaramasdan, modellik bo'yicha Miss Aziya go'zallik tanlovi g'olibasi bo'ldim va bu bilan birgalikda modellik sohasida hech qanday shartlar yo'qligini isbotladim. Qaysi go'zallik tanlovida g'olib bo'lishingizdan qat'iy nazar, qaysi tanlovda qatnashayotganingizdan qat'iy nazar, siz hech qachon modellik standartlarini o'zgartira olmaysiz. O'zbekistonda Miss Universe go'zallik tanlovi g'olibasi va supermodel bu Nigina Faxriddinova. Nigina Faxriddinovaning bo'yi, barcha parametrlari va yuzi supermodellikka to'liq mos keladi. Shahrizodaning yuziga e'tibor beradigan bo'lsak, ko'plab o'zgartirishlar kiritilgan. Haddan ziyod bo'yanish, kipriklar ekilgan, qoshlar o'tkir chizilgan, lablar qilingan. Supermodellar qancha operatsiya qilishsa ham tabiiyligini saqlab qolishadi. Bunda supermodellar hech qachon kamera oldida nozlanib, jozibali ko'rinishga harakat qilmaydilar. Mana, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Haqiqiy supermodellar o'zlarini fotosessiyada qanday tutadilar va qanday tutishlari lozim. Down. I'ma run up on that nigga, shit my nine with the 53 round. Nigina Faxriddinova fashion modellik standartlariga to'liq mos kelganligi uchun O'zbekistonda ko'plab obro'li pokazlarda ishtirok etadi. Shahrizodani esa men na kastingda, na pokazlarda umuman ko'rmaganman. Shahrizoda umuman fashion modellik standartlariga to'g'ri kelmaydi va uni qabul qilishmaydi. Agar kelgan taqdirda ham Shahrizoda ko'rsatuvlarga borishga, Instagramda blog yuritishga, qandaydir intervyular berishga mos, lekin supermodellik bu umuman boshqa narsa. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, hech kim supermodellik qoidalarini va standartlarini o'zgartira olmaydi. Bu o'zgarmas narsa. Go'zallik tanlovida qizlar o'zlarini ko'rsatishadi. Podiumda esa modellar kiyimlarni ko'rsatishga harakat qilishadi. Ularning farqi mana shunda.